Sahobalar hayotidan lavhalar. Muaz ibn Amr ibn Jamuh va uning ukasi Muavvas. Muaz ibn Amr ibn Jamuh o'z tengqurlaridan bir topi bilan salqin joylar, zilol suvlar va ko'm-ko'k dalada o'ynab, kulib kayfu safo qilib yurganlarida oldilariga yosh da'vatchi Musa ibn Umayr roziyallohu anhu kelib qoldi. Musa ularga yumshoqlik va uns ila salom berdi va do'stona va samimiyat bilan xitob qildi. Men bilan birpas o'tirmaysizlarmi? Sizlarga gaplarimni aytsam, agar eshitganlaring sizlarga ma'qul bo'lsa, gapni oxirga yetkazaman. Agar sizlarni zeriktirsa, gapirmayman dedi. Navqiron yigitlar bir-birlariga ko'proq rozilik va xotirjamlik belgisini zohir etuvchi nazar bilan boqishdi. Mayli, eshitamiz deb rozi bo'lishdi. So'ng ular nurafshon dur atrofida xuddi go'zal munchoq donalari kabi davra qurib olishdi. Musab ularga ochiq va munis boqishla yuzlanib, o'zining nurli go'zal tili, lahjasi bilan xitob qildi. Ularga islomning xislatlarini so'zlashga kirishdi. Qalblariga iymon halovatini zinatlab ko'rsatishga hamda kufr va butlarga sig'inishni yomon ko'rsatishga kirishdi. U gapini tugatar-tugatmas Muaz ibn Amr ibn Jamuhning yuzi iymon nuri bilan yorisha boshladi. So'ng unga qarab shunday dedi: "Men bu dinga kirishni xohlasam nima qilishim kerak?" Musab aytdi: "Unday bo'lsa, anavi quduqqa borib suv bilan poklanasan. So'ng Allohdan o'zga boshqa iloh yo'q, uning sherigi yo'q, yakka-yu yagona Muhammad esa uning bandasi va rasuli, payg'ambarlarning eng so'nggisi deb shohidlik berasan. So'ng yuzingni butun osmonlar va yerni yaratgan zotga qaratib, ikki rakat namoz o'qiysan" dedi. Shunda Muaz bu dinning avvali badanni poklash bo'lsa, oxiri esa namoz bilan ruhni tozalash ekanda dedi. Bas undan ta'jubga tushgan Musab tabassumla shunday dedi: "Ey Muaz, sen qanchalik tez men aytgan narsani yaxshi anglading. Qoyil barakalla" dedi. So'ng Muaz quduqqa borib yuvinib, ikki shahodat kalimasini aytdi va ikki rakat namoz o'qidi. Uni ko'rib turgan ukalari Muavvaz va Xollat ham izidan islomga kirib, u qilgan ishlarni qilishdi va u bilan birga Allohning diniga kirishdi. O'sha paytda Muazning otasi Amr ibn Jamuh yoshi o'tib qolgan keksa kishi edi. Uning qimmatbaho yog'ochdan yasalgan, ustiga ziru zevarlar bezatilgan Manot degan but sanami bor edi. O'shanda unga o'xshash ashroflar bu borada bir-biridan o'zishga harakat qilishardi, ya'ni har qaysi bir-biridan chiroyliroq sanam tutishga musobaqa qilishardi. O'zini o'sha sanam xizmatiga shaylardi. Har ertalab o'sha sanamning oldiga kelib unga sig'inar va kechqurun yotish oldidan ham sig'inar edi. Sanamini eng xushbo'y atirlar bilan yog'lashdan erinmasdi va unga o'zlari eng aziz deb bilgan narsalarni qurbonlik qilar edi. Islomdan bahramand bo'lgan Muaz otasining hayotidan o'sha butni sug'urib olmasa, uning o'zgarmasligini anglab qoldi. U yaxshi bilardiki, otasi sanami haqidagi yomon gapni ko'tarishga toqat qilolmaydi. Undan kechib ketishi amri mahol edi. Bunday uzoq qadrdonlikdan so'ng otasi qanchalik malomatchilar malomati, hujjat talashuvchilar isbotiga duch kelmasin, butidan voz kechmasligini o'g'li yaxshi anglardi. O'zining maqsadi yo'lida aka-uka tengdoshlari yordamida otasiga tushuntirishdan ko'ra boshqa bir yo'l tutishni qasd qildi. Kechalardan birida ukasi Muavvas, Xollat hamda Bani Sanamaning tengqur yigitlari hech kimga bildirmasdan Manotni o'z joyidan olib ketib, uylari orqasidagi axlat joyiga uloqtirib qaytishdi. So'ng go'yo hech narsa bo'lmagandek o'z joylariga kirib, uxlayotganlar bilan yotoqqa bosh qo'yishdi. Qariya odatiga ko'ra ertalab turgach, sanamni tomonga bordi. Uni joyida topolmadi. So'ng g'azabi qo'zib, topguncha hamma joyini titpitsini chiqardi. So'ng uni axlat joyda yuz tuban yotgan holda topdi. U sanamini bu holda ko'rib, uni chuqurdan chiqarib tozalab yuvdi va eng xushbo'y atirlar sepib xushbo'yladi. Yana avvalgi joyiga qaytib qo'yib qo'ydi. Muaz bilan tengqurlari bu sanamni yana olib ketib, avvalgi qiliqlarini 2-3 marta takrorladilar. Chol ham odatdagidek har gal uni chuqurdan chiqarib yuvar va xushbo'y separdi. 4-chi kecha chol malollandi. Uyqusidan oldin sanami oldiga borib, yalang'och qilichini uning bo'yniga osib qo'ydi va unga shunday dedi: "Ey Manot, agar sen haqiqiy iloh bo'lsang, o'zingni tajovuz qilib yomonlik istayotganlardan himoya qil. Bu qilich senga, u bilan nima qilsang o'zing bilasan." Tong otgach, butni yana o'sha chuqurda topdi. Uni o'lgan itga qo'shib tashlashgan edi. Endi bu gal chol uni joyidan chiqarib olmadi, balki u uni qayerda yotgan bo'lsa, o'sha yerda qoldirdi. Endi u ham o'g'illari kabi guvohlik beramanki, Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad Allohning rasulidir deb shahodat kalimasini aytdi. Muaz bilan og'alari otasining islomidan xursand bo'lib, iymonga kelgandan ko'zlari shodlikka to'ldi.
Muoylaning har bir kishisi islom diniga kirgandan so'ng bu mo'min xonadon Madinadagi islom qal'alaridan biriga aylandi va Muhammad alayhissalomning Allohning rasuli ekaniga iymon keltirishgach, oila yanada charog'on bo'ldi. Muozning islomga kirishdan biroz vaqt o'tib, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Madinaga hijrat qilib keldilar. So'ng Muoz va uning og'alari chanqoq odam muzdek zilol suvga intilganidek u zot tomon oshiqdilar. Xuddi ota yolg'iz jigar go'shasiga qanday yopishsa, xuddi shunday u zotga mahkam yopishib oldilar va u zotni sevgilisidan ajratmaydigan oshiq kabi lozim tutdilar. Xullas ertalab ham kechqurun ham birga edilar. Namoz vaqti bo'lsa, u zotning orqalaridan namoz o'qirdilar. Rasululloh ashablariga ma'viza qilib Allohning dinini o'rgatish uchun o'tirganlarida u zotning ma'viza va ko'rsatmalarida ishtirok etar edilar. Hatto Muoz va uning og'alari Madina o'g'lonlari rayhonlaridan biriga va Islom va uning ahlining ko'z quvonchiga aylanishdi. So'ng bu yosh solih yigitlar ulg'ayib, kunlar xuddi shamol kabi shitob ila tez-tez o'ta boshladi. Katta Badr jangi bo'ldi. Bu jangda Muoz va ukasi Muovvazning yodda qoladigan ishtirokini Islom tarixi o'zining yorqin sahifalariga nurli harflar bilan bitib qo'ydi. Biz endi sahobiy Abdurrahmon ibn Af roziyallohu anhuga quloq beraylik. Uning ikki aka-uka qahramonligi to'g'risidagi qissasini bir oz eshitaylik. Abdurrahmon bu ikkovning dahshat va taajjubga soladigan qahramonliklariga guvoh bo'ldi. Abdurrahmon ibn Af shunday dedi: "Men Badr kuni soyada turar ekanman, atrofimga qarasam, o'ngu solimda ansor yigitlardan ikki yosh yigit turardi. Ulardan biri menga ko'z qisdi. So'ng men unga yaqin borib, "Sen menga ko'z qisdingmi, ey o'g'lim?" dedim. U "Ha" dedi. "Menda nima gaping bor?" dedim. U "Siz Abu Jahlni taniysizmi?" dedi. "Men ha" dedim. "Unday bo'lsa uni menga ko'rsatib yuboring" dedi. So'ng "Men unda nima ishing bor, ey birodarimning o'g'li?" dedim. So'ng u menga shunday dedi: "Menga xabar berilishicha u Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilib, u zotni o'ldirmoqchi bo'lgan. Jonim qo'lda bo'lgan zotga qasamki, men uni ko'rib qolsam, albatta unga tashlanib bir yoqlik qilmaguncha, ajalim yetmaguncha olishaman" dedi. So'ng men unga taajjub va tabassum ila boqib, "Sen kimsan o'z?" dedim. U "Men Muoz ibn Amr ibn Jamuhman" dedi. So'ng safga turdik. Shunda yana boshqasi kelib menga ko'z qisdi. Men unga qaragan edim, u ham menga akasi aytgan gapni aytdi. Shunda "Men sen kimsan?" dedim. U "Muovvaz ibn Amr ibn Jamuhman" dedi. So'ng o'ng tarafimda turgan kimligini so'radim. "Akam Muoz bo'ladi" dedi. "Meni bu ikkovdan boshqa kim bo'lmasin o'rtasida turish xursand qilmaydi. Bundan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mustasno." Abdurrahmon ibn Af gapini davom ettiradi. "Men ozgina o'tib Abu Jahlning Quraysh o'rtasida aylanib yurganini ko'rdim. So'ng ikkovga burilib, "Ey birodarimning ikki bolasi, sizlar anavi odamlar o'rtasida javlon o'rayotgan kishini ko'ryapsizlarmi?" dedim. Ikkovlari "Ha, bo'lmasam-chi, albatta ko'ryapmiz" dedi. "O'sha sizlar axtiyotgan kishidir" dedim. Muoz aytadi: "Men Abu Jahlni tanib, uning kimligini aniqlab olganimdan keyin unga qarab yurdim. Uning atrofini mushriklar o'rab olishgan. Go'yo u kishilardan iborat o'rmon ichida edi. Meni kuzatib turgan musulmonlardan biri: "Abu Jahldan uzoq bo'l, ey bola. Unga yetishish senga og'ir ishdir" dedi. Allohga qasamki, uning gapi faqatgina mening qat'iyat va sarkashligimni oshirdi xolos. So'ng Abu Jahl tomon intildim. Unga yaqin borib ustiga tashlandim va unga qilich bilan shunday zarba berdimki, bu zarbadan uning boldir yerga uzilib tushdi. Ukam Muovvaz orqamdan ergashib kelardi. U Abu Jahlning ustida paydo bo'lgach, qilichi bilan uni urushga tushdi. Mushriklarning nayzalari hamon yoqdan har tomondan unga sanchilardi. Uni jarohatlari holdan toydirib yerga yiqildi. Bir payt yelkamga uning o'g'li Ikrima ibn Abu Jahl qilichlari sermadi. Chap qo'limni yelkamdan kesib tashladi, lekin u terisiga ilashib yonimga osilib tushdi. Men o'sha kesilgan qo'limni sudraganimcha kun bo'yi jang qilishda davom etdim. O'sha qo'l menga azor berib, jangga xalaqit berdi. Shuning uchun kesilgan qo'l kaftini yerga qo'yib, ustiga oyog'im bilan bosdim. So'ng uni tortaverdim. Hatto tanamdan ajratib olib yerga tashladim. Jang tugagach, suyunch so'rab Rasulullohning oldiga bir kishi keldi. U Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Abu Jahlning o'limi haqida xabar berdi. Shunda u zot sevinch xabarni keltirgan kishiga "O'zidan boshqa iloh yo'q, Alloh haqqi. Aytchi, bu ish bo'ldimi?" dedilar. O'sha kishi shunday dedi: "Ey Allohning rasuli, haqiqatda u o'ldi." So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam "Allohu akbar, Allohu akbar" va'dasiga sodiq bo'lgan va bandasiga nusrat bergan Allohga hamd bo'lsin dedilar.
Shundan keyin Muaz ibn Amr ibn Jamuh Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zamonlarida bir qo'l bilan islom saltanatini himoya qilishda davom etdi. U zotdan keyin ikki sahobalari Abu Bakr va Umar zamonlarida ham shu tarzda jang qilishdan to'xtamadi. Usmon Zinnuroyn zamoniga kelib, Muaz Robbining chaqirig'iga labbay deb javob berdi. O'ng qo'li o'zi bilan ketdi, ammo ikkinchi qo'li uni jannat ne'matlarida o'zidan oldin borib kutib turganiga umid qilgan holda foniy dunyoni tark